Aka, bitta yurak qon tomirga yetib boradiganini ayting, qani. Qadar so'zi eshitaylik bitta. Bo'ldi, ukam. Oliftasi bo'lsam kerak odamning, har kuni yangi kiyim olganim olgan. Men-ku boyvachchaman, ammo otamning egnidagi chopon bobomdan qolgan. Qo'shilib qolsam bas biror davraga, tamom hech kimga gap tegmay qoladi. Otamchi o'zini olib panaga, hammaga jimgina quloq soladi. O'zimcha shoirman, mashhuru ma'lum, o'zimcha qo'llarim osmonga yetar. Men shirin tush ko'rib yotgan tunlarim otam bug'doyiga suv haydashga ketar. Garchi lotinchani bilmasalar ham, she'rlarimni o'qib zavqlanadi u. Oynai jahonda ko'rinib qolsam, mening o'g'lim deya maqtanadi u. Asli kim kimligin bilmoq istasang, unga qalb ko'zingla boqib ko'r ekam. Angladimki, yaxshi shoir bo'lishdan yaxshi o'g'il bo'lish qiyinroq ekan.